Endi odatlarda xo'p. Mana shunaqa ketma-ket bor. Birinchisi ishora deyishadi, muallif. Ya'ni signal, ikkinchisi ishtiyoq, uchinchisi reaksiya, javob desek bo'ladi. Va to'rtinchisi natija. Mana shu narsa mana shunda aylanadi. Misol uchun kitob o'qib o'tiribsiz. Telefon tring-tring etdi, SMS keldi. Signal keldi, ishora keldi, sizda ishtiyoq paydo bo'ladi. Kim nima yozdi deysiz? Keyin shunday bosasiz, ochib qaraysiz. Javob. Bu sizda javob reaksiyasi bo'ladi. Natija o'shangacha kirib ketdiz degan. Yo telefon qilasiz, yo ijtimoiy tarmoq kirib ketasiz, yo boshqa kitob qolib ketdi. Tushunasizmi? Shu aylanada aylanib yuraveramiz ekan. Va hamma narsa nimadan boshlanadi desa, mana shu ishoradan boshlanadi. Oddiy, ha? Ha, yaxshi odatda ham, yomon odatda ham qaysidir bir boshlanish nuqtasi bor. O'sha narsaga e'tibor qilishimiz kerak. Ishora. Ishora. O'sha ishoralar haqida hozir ozgina gaplashamiz. Xo'p. Bunaqa misollar juda ko'p. Bunaqa misollar juda ko'p. Misol uchun sizga bir zo'r kitob haqida gapirib berdim, yoki mana shu kitobni o'zi, James Clear'ning Atomic Habits degan kitobi. Sizga bitta insight bo'ladi, zo'r insightlar bo'ladi va men hozir gapirib berayotgan narsalar kitobda umumiy 20% cover qilish mumkin. 80% qaymoq informatsiya qolib ketdi deb aytsam, sizga bitta ishora bo'ladi, kitob o'qib chiqish kerak ekan, ishtiyoqingiz bo'ladi. Borasiz, kitobni sotib olasiz, o'qiysiz va sizga natija hosil bo'ladi-da. O'sha ishoralarga diqqat qilishimiz kerak ekan. Ishoralarga diqqat qilishimiz kerak. Hatto sizni yeydigan ovqatingiz ham mana bir odam aytgandi, agar shetdagilar hammasi bir xil ovqat yesa deydi, hammaga har xil ta'sir qiladi degan. Hamma agar baliq yeydigan bo'lsa deydi, kimdir uyqusi keladi deydi, kimdir yani ijod qilgisi keladi, kimdir ishlagisi keladi, kimdir boshqa narsalar qilgisi keladi. O'sha ya'ni har bir boshlang'ich nuqta ibtidoga e'tibor berishimiz kerak ekanda biz. Chunki biz doim kechirasizlar, natija bilan kurashib o'tar ekanmiz, oqibat bilan kurashar ekanmiz, sabab bilan kurashmas ekanmiz. Sabab bilan kurashmas ekanmiz. O'shaning uchun ishoralarni o'zgartirish haqida ko'proq o'ylang. Ibtidoni o'zgartirish haqida, startni o'zgartirish haqida ko'proq o'ylang.